Gürkan Uygun, Osman Robert, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, Prodüser Osman Sinav. Ey Huda. Konuk arkadaşını unutmam ki. Kayserlik kılma Elif. Kotar telefonunu. Rostan, çindirem işim cüde kop Elif. Gelmeydi endi. Nima, onu qiynadın mı? Senga yomon. Hamma joyini qarab chiqdik efendim. Qush bo'lib uchmagan bo'lsa bu yerdan chiqmagan. Chiqmagan bo'lsa qayerda? Tekshiruvni davom ettirsak. Birozdan keyin quyosh chiqadi. Tarqalinglar. Bu yerda bir ikki formasiz kishi qolsin. Bir ikki kun kuzatamiz. Xo'p bo'ladi. Bu yerni bo'shatinglar. Xo'p. Politsiya bilmasdan qizni xonasidagi hamma jihozlarni tozalang. Xo'p bo'ladi efendim. Qanday qochganini topdim, Emati. Qanday, og'a? Tulki tasvirdan qanday yo'qolganini bilmayman. Ammo u o'zini kuzatayotganlarni kuzatyapti. Izini yo'qotish uchun bir necha soniya uni ko'rishlarini istamagan. Xonadan chiqishini syurpriz qilgan. O'yin o'ynashni yaxshi ko'rishi aniq. Xonadondan chiqqanida liftning xavfli ekanini bilardi. Demak, guruh kelishini ham hisobga olgan. O'ziga pastga tushish yo'li sifatida axlat yo'lini tanladi. Shuncha qavatdan pastga
qovur orqali tushgan. Yelkasi tirnalmasligi uchun eshik oldida to'shamasini olgan. Axlat qutisidan tezlik bilan garajga o'tgan. Garajda o'ziga bir o'lja tanlagan. Yuk xonaga yashiringanmi? Aynen. Xuddi shunday. U rostdan ham tulki emas. Garajni tekshirishganida yuk xonaga yashirinmasa qo'lga tushardi. Mashinaning egasi yo'q. Demak, ochishmaydi. Xavf yo'q. U yerdan qanday chiqadi? Mashina egasi boradigan joygacha o'zini olib ketishiga ruxsat beradi. B. Yo'lda mashina to'xtaganida yukxonadan chiqadi. Yukxonani qanday ochadi? Ancha shovqin bo'ladi-ku. Tormozni bostirgan holda. Soqol yarashmayotgandi. Bu odam og'izqal'adan pastdami, yuqoridami? Bu odam og'izqal'adan ancha yuqorida emasmi? Ham qurol, ham qurolni ushlagan qo'l. Biz uchun keldim, og'a. Gap Tulki Andreyning nega kelganida emas. Tulki Andreyning nega keldiği değil. Qayerga kelganida. Tulki kelganiga qaraganda ruslar yig'ilishadi. Tayyor turaylik, Memati. Bo'lmaydi. Men bilan ishlamaysizlar. Hamma o'z yo'liga. Uyat Erxan. Biz seni makoningni bosarmidik? Bosilgan, Nevzat. Otayini joyini bosyapsanmi? Meni joyim nozik bir tashkilot. U yerga kirishing uchun sinfdan o'tishing kerak. Uni 2 sinfdan haydashgan. Men 5-ni tugatdim. Qachon tugatibsan? Erxan, men seni o'rningda bo'lsam aslo bularni ichkariga kiritmasdim. Seni makoningga ham soxta pul berishadi. O'zimizningkiga ham pul beramizmi? Meni ko'chada ko'rsalaring salom bermang. Men sizlarni tanimayman. Yonimda kelishgan ayollar bo'lsa-yu, umuman tanimayman. Shoqol mavsumi tugadi, baliq mavsumi boshlandi.
Biror joyga yo'qolmanglar, ishimiz bor. Baliq ham tamom. Erxan nafaqaga chiqdi. Olasanmi, Safiya? Rahmat. Rahmat. Menim siz bilan borsam bo'ladimi? Qayoqqa Polatni oldiganmi? Ha. Uni yoniga ketmayapsizmi? Ishimiz bor, Safiya. Yaxshi. Men ishim yo'q. Bu yerda bekor o'tiraveraman. Mingta ish bor. O'zingda xohish bo'lsa bo'lgani. Nima ish ekan? Falonchilarni taklif qilamiz. Falonchilarnikiga ziyofatga boramiz. Falonchilarni uchrashuv bor. Falonchilarga kokteyl beramiz. Yo'q, rahmat. Men kompyuterim yoniga qaytay. Unga bir ermak topish kerak. Yolg'iz qolib ketdi. Yonida hech narsa aytmadim. Ammo qancha isyon qilsa haq. Safiyani o'z hayotimizga mahkum qildik. Qiziqishlari bor edi. Hech bo'lmasa surat olardi. Bu to'rt devor ichida nimani suratini olsin? Baribir kompyuterda tanimagan odamlar bilan gaplashish kerak emas. Qanday vaziyatda ekanimizni yaxshi tushunadi. Rostan Samuel Mekin. Uff, nega buncha ichdimi? Ichkilikdami yo kutishdan boshing og'riyaptimi? Nima qilishni bilmayman, jonon. Nima qilishni xohlayapsan? Jonon, tanlovimdan shikoyat qilmayman. Ammo to'g'ri tanladimmi? Shunchaki qo'ng'iroq qilaman deb qilmabdi. Ertaga kelaman deydi, kelolmaydi. Bu bilan nima o'zgarardi? Hech bo'lmasa meni o'zgartiradi. Bu ishga ortiqcha berilib ketdim shekilli. Elif, aslida bu yerga ko'chib kelishingda xavfsizlikdan boshqa niyating yo'qmidi? Qanaqa niyat? Shunday niyat. Polatni yaqinida bo'lish. Kelmasa ham xayoli senda qolishi. Telefon qilsa javob bermading-ku. Keyin senga o'rganishini ta'minlash. Kelmasa ham vijdonini og'ritib, senga qo'ng'iroq qilib turishi va bilmayman. Polatni ham sevib qolishini istayapsan. Menimcha sevadi. Ammo senchalik sevishini. Balki menchalik emas, mendek sevishini istayotgandirman. Sen qanaqa oshiqsan? Bilmayman, ko'ramiz. Gapirgan sari siqilib ketyapman. O'zing qalaysan, biznikilar nima qilishyapti? Hali ham Elifni o'zgarganini gapirishyaptimi? Yo'q, unaqa emas. Hamma o'z dardida yuribdi. Hikmat og'aga achinib ketdim. Nima bo'pti? Ishlari yomon ekan. Ammo mendan eshitganingni aytmaysan. Xo'p, aytmayman. Odamlardan qarzi ko'payib ketibdi. Do'konni yopib, boshqa ish qidirsammi deyotgandi. Men biroz yordam berdim. Nega bular doim shunaqa? Meni xafa qilish uchun shunday qilishyapti. Meni dardim bo'lsa, hammani xabari bo'ladi. Hikmat og'ani muammosi bo'lsa, eng oxiri men eshitaman. Jim. Bu qayerda qoldi? Tulki, qalaysan? Siqilib ketdim. O'zing qalaysan? Faqatgina xabar kutayotgan ayollar siqiladi. Birovdan yangilik deyapsanmi? Burayni ko'ryapsizmi? U bu yerni ko'ryaptimi deyman?
seni kutayotgandim. Belki shunga siqilgandirman. Ishlamaysanmi? Yo'q, nega so'rading? Ishlamaganingga qaraganda yo juda boysan yoki hech narsani eplay olmaysan. Eplay olmayman. Boy ayollar nega siqilishmaydi, bilasanmi? Bilmadim, boy bo'lib ko'rmaganman. Esingda bo'lsin, balki bir kun boy bo'larsan. İş boşla. İctimoiy işler bilan shug'ullanayotgandek ko'rin. Siqilish uchun vaqting ham bo'lmaydi. Vakıfmi? Fondmi? Sumkani berish kerakligini Laziyodan yaxshiroq kim biladi? Qari Qashqir sumkani o'ziga hayot sug'urtasi qipti. Sumkada barcha sirlarimiz bor. Biz ziyoda qolmasligi kerak, qolmaydi ham, bo'ladi. Hali suhbatlarni tugatmadim. Yana ikkita sumka kam. Xalil Ibrohimbey va hurmatli Vanunidan diplomatlar kelgandan keyin Laziyodan ham diplomat keladi. Men tushuntira olmayapman shekilli. Laziyo olsa ham diplomatini bermaydi. Men unaqada Laziyoni bir marta o'ldirmayman. Har kuni o'ldiraman. Qayoqqa dedi? Nafaqani sug'urta qildirishga. Qilich kengashga qaytarish uchun keptimi dedi? U pullarni o'tkazmagan ekan, men o'tkazishga ketyapman. Kepsiz. Nega kelishingizni aytib qo'ymadingiz? Bir necha kunga keldim. Istanbulning qaysi fasli yaxshi? Bahor. Men qishni yaxshi ko'raman. Har qanday ifloslikni yo'qotadi. Bahar odamlarni qashshoq qiladi. Moskvada biror muammo bormi? Yo'q. Turkiyada muammo bormi? Qisqa vaqtda katta muvaffaqiyatga erishdik. Eng katta dushmanimiz Mehmet Qoraxonlini yo'q qildik. Qoraxonlini sizlar yo'q qildinglarmi? Bizga qarshi omadsizligi sababli o'ldirildi. Qanaqa omadsizlik? Amerika burnumuzni tagigacha keldi. Gruziya, Ukraina. Ikkinchi jahon urushida ham Gitler bunchalik ebla olmagandi. Doim Turkiya biz uchun muhim bo'lgan og'iz qal'a, tushunyapsanmi? Oyi, men fondni boshiga o'taman. Bu qayerdan chiqdi qizim? Menimcha internetda gaplashgan odam Samuel. Boshqa buni qilishingni istamayman, Sofiya. Endi o'sha internetga kirmaysan. Oyi, meni tuzoqqa tushirishni istasa, men ham tushganday bo'laman. O'zini tuzoqqa tushiramiz. Qizim, bu bilan o'ynashma. Oyi, dadam ochgan hamma fondlar boshqaruvi Samuelning qo'lida. Menga go'yo sen nega ishni boshiga o'tmayapsan, deyapti. Men ham o'taman. Eng yaqin hamkorim kim bo'ladi? Samuel Vanuni. Birga ishlasak, dadamning qotillariga yaqinlashgan bo'lamiz.
Biz bu işlerini eplolmaymiz. Oxirgi marta boshlang'ich maktabda yodlaganman, hurmatli baronim Jonpolat. Bizniki osonroq. Imtihon yo'q, yozma ish yo'q. Ruxsat bersang, Samuelni imtihon qilganingda mana shu burchakda o'tirsam. Bu diplomat Xusrovog'adan qolgan. Men bu yerga hech narsa yozmadim. Ammo Sulaymonga bir o'qitib ko'rdim. 100 yildan beri bu mamlakatda kim qaysi xotir bilan, qaysi hajr bilan chang tashigan, hammasi bor. Yo'lda nimani o'yladim bilasanmi? Changdan bino qurishyapti. Nomini yaltiroq qilib Plaza deyishyapti. Biz Moskvadan so'ragan yordamimizni ola olmayapmiz. Necha marta bu yerdan xat yubordim, hech biriga javob kelmadi. Turkiyadagi obro'yimizni orttirish uchun takliflar kiritdim, hech biri qabul qilinmadi. Yuborgan odamlaring Kreml tomonidan rad qilindi. Nega? Chechenlar bilan aloqalari sababli. Chechenlarni eng katta boshliqlarini o'ldirdim. Meni shunda ayblayapsizmi? Sen o'ldirmading. Men odamim o'ldirdi. U hozir qayerda? Polat Alamdarga qilgan operatsiyasi salbiy yakunlandi. O'ldi. Hech qachon anti-amerikachilik bunaqa yuksalmagan. O'zing buni ruslarga xayrxohlikka aylantira olmay, endi Moskvani ayblayapsanmi, og'iz qal'a? Bundan ham omadli bo'lish uchun rejalar tuzayapman. Masalan, Polat Alamdarni yo'q qilaman. Keyin aslo o'zlariga kelisha olmaydi. Polat Alamdar bilan hech yuzma-yuz bo'ldingmi? Yo'q. Bizda agar bir odam bilan aroq ichmagan bo'lsang, u bilan aslo dushman bo'lma deyishadi. Sağlığın için. Kengashga maxsus joyda yig'ilish bo'lishini aytinglar, hoziroq. Sendan qarzdorman. Kirveni deb ishlarga ko'p qara olmadim. Qo'limni bog'ladi. Ko'p pul yo'qotdik. Ammo Xudo xohlasa, bundan keyin xotirjam bo'lamiz. Dunyoda 5 million odam narkotik ekish ishida ishlatilar ekan, to'g'rimi? Aytganingdan ham ko'proq. Xudoga shukr, bizning mamlakatimizda bunaqa dalalar yo'q desa ham bo'ladi. Biz narkotik ishida ko'proq vositachilik qilamiz. Biz Afg'onistonning 5 tumanida Helmand, Qandahor, Uruzg'on, Mangarxand va Kunarda afyun dalalari bor. Bu yerda to'planib yomon sharoitda tayyorlangan mollar 3 yo'l orqali dunyoga tarqatiladi. Birinchi yo'l Rossiya orqali, ikkinchisi Eron va biz orqali, uchinchisi esa Pokiston, Peshavor va Karachi orqali. Bu yo'llarning eng qiyini Eron va Turkiya. Endi bu yo'llar ishonchli emas. Oxirgi 2 yilda turk politsiyasi juda katta miqdorda mol ushladi. Bu esa boshqa yo'llarning, xususan Rossiyaning nufuzini oshirdi. Oldin bizni professionallar juda yaxshi narkotik tayyorlashardi. Bu ish nima bo'ldi? Endi u professionallar yo'q. Janubiy Sharqning mashhur mol chiqaradigan joylari yo'q bo'ldi.
Hozir İstanbulning ba'zi joylarida bor. Ammo oldingiday emas. Afg'oniston ishg'ol qilingan. Narkotik chiqarishda kamayish bo'lmadimi? Haligi g'alati soqolli, g'alati kiyimli odamlar. Ularning nomi nima edi? Taliban. Ha, Taliban. Ularning vaqtida, ya'ni 1996-2000 yillarda ishlab chiqarish 95% ga kamaygandi. Buni BMT aytgan. Men emas, noto'g'ri tushunmanglar. Yana o'sha xulosaga ko'ra, ishg'ol qilingan Afg'onistonda narkotik ishlab chiqarish 1400% ga ko'paygan. Amerika Vietnamda qilganini qildi-da. Narkotik uniformani tagida oson olib o'tiladi. Hurmatli baronim Jon Polat. Bu narkotik ishi jonimga tegdi. Avvalo sen nima desang shuni qilaman albatta. Ammo endi biz bu ishni yuritayotgani emas, yugurdagi bo'ldik. Men sizga keling, bu oq ishini sizdan olib boshqasiga beraman desamchi? Rahmatli onamning duosi senga yetadi nimayam derdim. Neft ishi qo'lingizdan keladimi? Qora ish aynan men bor. Men u ishni qanday yuritishni tayyorlab senga olib kelaman. Hamma neft olib qochishga kirishgan. Sira taxmin qilmaydigan mashhur ishbilarmonlar shuni qilyapti. Hozir bittasining ismini aytaman. Qo'yingi demasang har narsa bo'lay. Kim? Bunaqa kelib ketyapsiz, odamga noqulay bo'lyapti, Umar aka. Bo'sh bo'lganida sizni olib keltirsak yaxshi bo'lmaydimi? Yo'q, bolam. Shikoyatimiz yo'q. Salomimizni aytyapsanmi? Aytdim. O'zi ham sizni juda sog'ingan, ammo imkoni bo'lmadi. Nasib qilar. Bu ishda kimlar yo'q deysan? Menga ham bironta jurnalist sen kabi mikrofon tutsa, 30 yildan keyin tan olgan bo'lardim. Umar ota? Otangizmi? Kelgan ekan biz ham qo'llarini o'paylik. Yig'ilishing bor ekan, bolam, choyini ichdik. Agar vaqtingiz bo'lsa birga choy ichsak. Sizni ham ko'p ovora qilyapmiz. Yo'q, astag'firulloh. Sulaymon. Men otasi dedim, ammo otasi o'lganini unutibman. Nega imlab qo'ymading? Imladim, tog'a. Xotinga o'xshab imlayapsan. Odamni ayoldan sovutyapsan, Sulaymon. Marhamat. Doim kelganingizni eshitganimda yoningizda bo'lishni istadim, ammo
Bilaman bolam. İşlaring og'ir. Og'ir bo'lgani uchun ham bu yerda to'rt devor ichida seni yolg'iz qoldirishni istamadim. Rahmat. Biroz bo'yimizdan katta ishlarga kirdik. İnsan o'z o'lchoviga yarasha yuk ko'tarsin-ki, bir ishga yarasin. Bo'lmasa har kuni bozordan odamlar kilo-kilo sabzavot tashiyapti. Meni chiroyli so'zlaringizdan hech ham mahrum qilmaysiz. Qancha katta yuklarni tagiga kirsam ham. Do'st xotirlanmaydi, xotirlatadi bolam. To'g'ri, noto'g'rini eslatadi, yaxshi yomonni aytib keladi. Xohlaysanmi senga Hazrat Umar haqida bir rivoyat aytib beraman? Iltimos. Hazrat Umar xalifa bo'lganida bir odam yollabdi. Har kuni bir tilla beraman debdi. Bu odam vazifasining nimaligini so'rasa, har kuni oldimga kelib, "O'lim bor Umar" deysan debdi. Bu odam ancha vaqtgacha kelibdi. "O'lim bor Umar" deb bir tillasini olib ketar ekan. Nihoyat bir kuni kelib, "O'lim bor Umar" debdi va bir tillasini olibdi. Shunda Hazrat Umar boshqa kelma debdi. Nega? Boshqa kelma, chunki endi o'limni unutmayman debdi unga. O'sha kuni oynada soqolidagi birinchi oqni ko'rgan ekan. Menga har kuni o'limni eslatib turasizmi, Umar ota? Keragi bormikan bolam? Sochlaringga qirov tushganiga ancha bo'ldi. O'z qo'llaringiz bilan hammaga choy damlayotgan ekansiz, Hikmat og'a. Faqat bunga chiralmayapman. Oldim. Meni qo'limdan istamasang tur, o'zing quy. Hech kim kelmayapti, og'a. Qo'ying, Hikmat og'a. Bahor ta'sir qildimi, sevib qolganmi? Hayoli har joyda yuribdi. Qachon uyimni ko'rgani borasiz? Do'kondan ancha qarz bo'lib ketdi, kelib. Biroz vaqt kecha kunduz ishlasam degandim. Tashqariga chiqishga holim yo'q. Jonon aytdi. Sizga rahmim keldi. Nima dedi? Qo'lingiz kalta bo'lsa, nega menga aytmaysiz, Hikmat og'a? Men sizni singlingiz emasmanmi? Emassan. Bu nima deganingiz? Biror foyda bormidiki, senga pul muammolarimni aytsam? Shu ham muammo. Hal qila olmasman. Ammo bilishni istayman. Meni dardim hammani og'zida yursa-yu, sizni muammoingizni eng oxiri men eshitsam. Sen oldin o'zingni muammolaringni hal qil, keyin boshqalar bilan shug'ullan. Qara, men aytganingdek qilmadim, hal qildim. Sen botgan joydan esa chiqish yo'q. Sizlarga nima qildim? Hammangiz birdan meni chaynaysiz? Sen oldimga kelib, tik qarab, bir muammoing bor ekan, hal qilardik deydigan odammiding? Endi aytmayman, bo'ldi, yetar. Ketdi kerak. Men bormayman, opa. Sizni qo'riqlashga kuchim qolmadi. Hurmatli Nizomiddin Guvench, yangi jinoyat qonuni jamoatchilik tomonidan keng muhokama qilinyapti. Birinchi yunda amalga kirmasdan oldin yangi Turkiya jazo qonuni haqida ma'lumot berasizmi? Istasangiz eng boshdan boshlaymiz. Jamoatchilikka noto'g'ri taqdim qilindi. Yangilangan faqatgina Turk jazo qonuni emas, jinoyat sudlari va jazo o'tash qonuni ham yangilandi. Moddalarning o'zgarishi yoki ba'zi moddalar olib tashlanib, yangilarining qo'shilishi muhim emas. Muhimi 2005-yil 1-iyundan boshlab Turkiyada fikr o'zgarishi. Avvalgi jazo hukmlarini ochganimizda, boshlang'ich hukmlardan keyin darrov davlatga qarshi qilingan jinoyatlarga joy berilardi.
Birinchi iyundan keyin esa boshlang'ich hukmlardan keyin shaxsga qarshi qilingan jinoyatlarga o'rin berildi. Ya'ni aytish mumkinki, davlat va shaxs munosabatida endi shaxsiyat muhim o'rin oldi. Siz bu qonunni davrga nisbatan baholayapsiz. Albatta, kamchiligi, xatolari bo'lishi mumkin. Ammo menimcha bu qonun eng kamida fikr o'zgarishi. Tomoshabinlarning yaxshi tushunishlari uchun bir necha misol ko'rsatamiz. Oldin jamiyatga qarshi qilingan jinoyatning eng kattasi, ya'ni jinoyat uchun berilgan jazo 24 yildan boshlanib 30 yilgacha edi. Hozir esa qasddan odam o'ldirishning jazosi umrbod qamoq. Yanachi? Sudlar hozirgacha yengil jinoyatlar uchun ozodlikdan mahrum etish kabi og'ir jazolar berishardi. Hozir ozodlikdan mahrum qilish shartlari qiyinlashgani uchun sudlarga qamashdan tashqari jamiyat xizmatida ishlatish, aniq bir kasb o'rgatish, ba'zi ishlardan mahrum qilish kabi tanlash imkoniyati berildi. Oldin yengil o'g'irlik qilgan bolalarga achinardik. Endi sudlarga qimmatsiz narsalarni o'g'irlashganda jazo bermaslik huquqi berildi. Hech bo'lmasa bunday xabarlar turk millatining kundalik hayotida bo'lmaydi. Qonun politsiya tomonidan salbiy qabul qilindi. Bu tabiiy. Ko'nikilgan ishlarni tark etish oson emas. Ammo xususan politsiya yangi tizimga o'tganida xotirjam bo'ladi. Hech bo'lmasa ular bosimdan xalos bo'lishadi. Ayblanuvchidan dalilga yo'nalish tarixda qoladi va dalildan ayblanuvchiga boriladi. Iskanja, yomon munosabat, suiiste'mollik muammolari yo'qoladi. Endi og'ir jinoyat ishlari bo'yicha shaxsan respublika prokuraturasi ish olib boradi. Bilishimcha, 10-20 yil davom etgan ishlar endi asosiy yangilik bo'lmaydi. Chunki sudya va prokurorlar soni ortgani kabi, endi sudlar bir ishni tugatmasdan boshqa ishga qarashmaydi. Muammoli da'volar juda qisqa vaqtda hal qilinadi. Rejissor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.